aulul akram alayhisalotu vassallom bir hadisda aytganlar yana shundoq hadis bor rasulullo akram alayhissalotu vassallom aytganlar jannatilar jannatga do'zaxiylar do'zaxga kirganda aytilarekan ko'rsatilar ekan jannatiylarga do'zaxdan bitta joy ko'rsatilar ekan agar sen yomon amal qilganingda joying shu yer bo'lar edi sen yaxshi amal qilding jannatga kirding do'zaxiga ko'rsatar ekan ekan jannatdan bir joyni ekan mana shu joy sening joying bo'lardi agar allohni aytganini qilganingda deyilar ekan o'shanda u afsus qilib nadomat qilib ey shuni egallamagan ekanmanda shu ishni qilmagan ekanman der ekan do'zaxiy jannati esa shukur qilar ekan